yungdan qolin to'qiyotgan Abdulqayyum bosh ko'tarmay ishlaydi. U oilasini dehqonchilik ortidan boqadi, ammo qolinchilik ham oila iqtisodiga katta yordamdir. Uning aytishicha, muxaddir moddani ilk bor 25 yoshida iste'mol qila boshlagan, ammo hozirga kelib bu muammoga aylangan. 25 yoshimda kasal bo'lib qoldim. Shifokorlar dori darmoni foyda bermadi. Keyin taryok iste'mol etishni boshladim. O'shandan beri bu moddaga mo'tot bo'lganman. 40 yildan beri muxaddir modda iste'mol qilib kelaman. Hozir bolalarim va nabiralarim ham bu moddaga mo'tot bo'lgan deydi u. Abdulqayyumning xotini Gulbibi ham oila qurishi bilan muxaddir moddaga chalingan. 20 yil oldi chekadim. Kesal olib yurdim. Qunduz viloyati xotin-qizlar idorasi bu viloyatda muxaddir moddalarga chalinayotgan bolalar va ayollar soni ortayotganidan tashvishda. Va 1395 yil Qunduz shahrida 500 ta mutod ayol davolandi va bu raqam bir yilda 1000 kishiga yetdi. Ammo bu sa harakatlarga qaramasdan mavjud vaziyat bolalarga ham salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Mana bu kasalxona shifokorlariga ko'ra, bu yerda davolanayotgan ayol va bolalar uylarida qolin to'qiyotgan oilalardandir. Ular mo'tadlikdan xalos bo'lishni istaganlar uchun hamisha ham davolash imkoni bo'lmasligini aytadilar. Qunduzda muxaddir moddaga chalingan ayollar mavjud, ammo ularni davolash uchun imkoniyat ko'p emas. Vazirlik bizga 30 kishini davolanadigan sog'lik markaz ijod etib berishni va'da bergan. Qalayzol tumanida esa 20 kishini qabul qiladigan sog'lik markaz bor, ammo faol emas. Kelajakda buni faol qilishga harakat qilamiz. Maqomlarga ko'ra, bu viloyatda 30 ming kishi muxaddir moddaga chalingan. Bundan 30%ini ayollar va bolalar tashkil etadi. Muxaddir moddani topish osonligi, ularning zarari haqida yetarli ma'lumotga ega emaslik, qashshoqlik kabi sabablar ushbu muammoning kengayishiga sabab bo'layotgan omillar sifatida keltiriladi. Eronga ish izlab ketib, u yerdan mo'tad bo'lib qaytayotganlar ham oz emas.